Xo'sh, kiryapman. Mana. Voy, nima qilsam ekan? Pastga tushsaman. Xo'sh. Xo'sh, qochib turing, братан. Nima bor ekan? Birinchi qilsam. Xo'sh. Bu siznikimi? Ha, meniki. Unda tak. Nima qilsam O, ekan? telefonmi? Kimniki? Tushaymi? Ey, kimniki? Tusholmayman, xo'sh. Kimniki? Kimniki gapiryapti? Qani Kimniki? qaraychi. Ya, aka, meniki edi. O, братанчик. Ha. Siznikimi? Ha. Aslanbek. Meniki demagin, joyga. Nima bo'ldi? Aytyapman-ku, bilmayman, yuring, unaqa yo'g'iramiz deyishing kerak edi. Aytasiz shuni. Sen stop qilmagin. Pisht, tashlaysizmi? Sen stop qilmagan, qilgani yo'qmi? Bo'ldimi? Tak. Bo'lmach hayot, bo'lmach. Nimagadir juda ham siqilyapman. O, telefonmi? Kimniki aka buni? Bilasizmi? Bilmadim. Yuring, sotib kelamiz. Qayoqqa? Bilmadim, bitta joy borda, shaharga. Ha, shahargami? Ha. Ketdik. Yuring, ketdik. O'zi shahar haqida eshitmadim. Shaharmi? Ona edi bor, ona, ona. Ko'rdingizmi? Ha, ko'rdim. Ko'prik mana edi bor edi. Esimga tushdi mana. Ha, mana. Kelyapsizmi? Ha, ketyapman. Aka, lekin dahshat telefon ekan, a? Ha. Bunaqa telefon umuman ishlatmaganman. Men ham. iPhone Pro Max 15 ekan. Unaqa настройкасы ekan. Uh deyish. Xotirasi qancha ekan? Xotirasimi? 1 terabayt. Voy jalab. Yo'q, bo'lmasa ekan, 2 terabayt ekan. Voy jalab. Mana ko'prik yana bitta. Yarim bitmagan. Aha, mayli. Lekin zo'r ekan, anadagi ko'prikka qaraganda. Ha, tepasi bitmay qolganda. Yuguring tezroq. Qayoqqa solsak bo'lar ekan? Bitta joy bor edi, esimdan chiqib Qanaqa joy? qolgan. Hozir yuringchi. Mana shu yoqdanmi ketardi? Ha, mana shu yoqdan ketardi shekilli. Qattasiz? Ey. Ha, bo'ldi, ko'rdim. Adashib qolasizmi, ehtiyot bo'ling, jitillar Ha, ko'p. juda ham ko'p uylar bor ekan. Ha, ikkinchi jitillar ham ko'pda. Xo'sh, ey, bayking. Qaysiz? Bitdim. Voy. Ha. Ha. Topdingizmi? Hozir uy ko'pligini esimdan chiqdi. Ha, bu yoqda edi. Shekilli. Qani? Ha, bu yoqda edi. Esimga Qani, tushay bro? deyapti. Ha, ana, topdim. Qani? Mana, keyin. Nima bu golem turibdi? Voy, Qaydan bilay? Assalomu alaykum. Lekin Nima yo'qol? qaydan bilay? Mana shu jitil sotadi. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Aka, telefon olib kelgandim. Ha, nima qilasiz? Sotaman. iPhone 15 Pro Max 2 terabayt xotira. Aka, bu telefonga 10 ta almaz beramiz. Yo'q, aka, 50 ta. Yo'q, bo'lmaydi. 40 ta. Yo'q. Boshqasiga sotaman 100 taga. 25 ta. Bor gap yo'q. Bo'pti, hozir beraman. Oling. Boring. Sandiqdami? Voy, men bir uzr. Ha, Sandiqdan olaveringlar 25 ta. Sandiqda. 25 ta. Tak. Bo'ldi, 25 ta oldim. Ha, aka, keyin mana buni 10 ta temirimni olmos qilib bering. Oltin qilib bering. Mana bo'ldi. Rahmat aka. Gul ham olasizmi? Gul. Poppy degan. Ha, gulmi? Bitta, ikkita temirga olamiz. 4 ta berdim. Bitta temir oldim, brat. Bo'pti. Ketdik, aka. Ketaverik. Ana qo'riqchisizmi? Ha. Ha, xo'p. O, baklashlar. Qani? Mana. O, shisha, to'ppa-to'g'ri. Ana yana bitta. Nimcha ko'p bu yoqda? Aka. Qishloqda juda ham kam. Yuring, restoranga kiramiz. Pulimiz bor-ku, to'g'rimi? Ha, yuring. Qaydasiz? Hozir restoran, ha, mana deydi, esimda. Siz qaydasiz? Mana men, voy. Ona. Ey. Ona men, voy, orqangizga qarang. Qani? Orqangizga. Orqamda yo'qsiz-ku, men mana golem turgan shu yerdaman. Mana. Voy. Ha, qani restoran? Hozir to'xtang, shishalarni yig'ib olaylik. Yuring, ketdik, ko'rsataman. Juda ham tez yurasiz ekan a? Ha, men tez yugurishni yaxshi ko'raman. Mashq qilib turasizmi? Ha. Orqangizda g'alati narsalar bor ekanda. Ha, umuman haliginaqa. Okey. Mana shu restoran. Ух ты, shuncha zo'r. Ha, ana jitel ham bor. Mana gaplashing o'zingiz. Salom. Alaykum assalom. Nima olasiz? 25 ta anaqam bor, almazim bor. Ha, nima beray? Mana go'shingiz qancha? Bitta oltinga ikkita. O, брат, ikkalamiz yeymiz. Bo'pti, yaxshi. Pulni sandiqqa solib qo'yinglar. Bo'ldi. Bo'pti. Mana брат. Anaviga kiring, anavi yerda joylar bor. Qayda? Anavi eshikdan kirsangiz. Voy, Kechirasiz. Брат, mana sandiqqa bitta solib qo'ydim, olay. Ustigidan. Ko'rdim. Oling ustigida. Oldingizmi? Ha, ko'rdim. Ha, ketib qoldim. Bo'pti, брат, rahmat. Keling, mana yerga. Lekin meni qornim unchalik ochmadi. Bo'pti. Ya, buni menmi? Men qornim ochgani yo'q, sal keyinroq yeyman. Ha, men ham yarmini olib qo'ydim. Ha, bo'pti, ketdikmi? Ha, nima qilamiz? Men ketdik. Ishlaymizmi? Ishlasak. Ух ты, to'rtta qarang. Qarang, Ha, sotib olamizmi? qornim to'q. Ha, bo'pti, unda ketdik. Hali sotib olamiz. Ha, haliroq. Mana. Ey, Shishalardan брат, qarang. Hali sizni haqqingizni bermadim a? Mana sizni haqqingiz. Voy, may. Hammasini sizni turib turursin a? Qani, mana. Ha, bo'pti. Ana shu olay. Hoppa. Sizda nechta? Ikkita. 11 ta. Nima? Anaqa Shishami? shisha, ha. Ha, men ahamiyat bermayapman-da shishalarga. Juda yaxshi. Aka. Hı? Aka, keyinda. Mana mayda ham yo'l bor, qarang. Qayersiz? Mana. Ha, bo'ldi, Men yozimni ko'rdingizmi? Mana mayda ham yo'l bor. Yo, mayda o'tdi, qarang. Yashil yo'llar ham bor. Ух ты. Ko'rdingizmi? Bu shahar zo'r, men yoddan bilaman ko'chalarni. Yuring, bu uyga kirib adashib qolmang. Hozir bu uydan bunday ketsak. Bu uy nimaga unaqa bo'lgan? Mana. Yarmi yo'q. Ha, bilmadim. Menimcha bu uyda urush bo'lgan. Ha, endi esimga tushdi, urush bo'lgan. Shuning uchun yarmini Ух ты, tuzatisha mana yerda olmagan. ko'pligini qarang. Ha, men ham topdim, bu yoqda ham bor ekan. Vo, vo, manaqada ham bor ekan. Menda 6 ta bo'ldi. 22 ta. Menda esa 7 ta. Ha, mana. Voy, suvli suv borlari ham bor ekan. Ha, bittasi menga bering. Mana, Ha, shuni. ana oling. Bo'pti. Chanqab ketgandim. Sotib kelamizmi? Suv to'ldirib sotaylik mana bu yerdagi suvlardan. Ana. Menda Haligi 10 ta joyga sotamiz. Menda 10 ta shisha qoldi. Yog'i suv. Hop, yuring, haligi joyga sotamiz. Ha, Anavi golem bor joyda. Ha, bo'pti. O, брат. Sal chekkaga o'tdik. Bo'pti, hozir. Soting. Mana bu suvlaringiz qancha? Ha, bularmi? Ikkita temir. Donasimi? Ha, bittasi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ta. 8 ga ikki nechi? 16 ta temir. 16 ta. Tak, o'zimda bitta bor edi, ikkita oldim. To'xtang. Ha. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Bo'ldim. Ketdik. Брат, buni qonlarni yig'ishtirib olma. Aka, Ha, menga ham bering. Shishangiz qancha? Ha, 10 tasi bitta oltin. Bo'pti, olaman. Mana 10 ta qo'yib qo'ydim, брат. Bo'pti. Steak olasizmi, steak? Ha, qo'yaman. 14 ta shisha berdim. Nechta olmas? Nechta oltin? 28 ta, 28. 14 Oltin, ta. ikkita oltin bo'ladi, ikkita nima bo'ladi? Ikkita oltin, 8, 28 2 bo'ladigan bo'lsak. Ha, 14. 10 ta oltin ola bering. Yo'q, 9 ta oltin. Bo'pti, брат, oldim. Aka, 17 taga nechta oltin berasiz? Nima? 17 taga nechta oltin berasiz? 2 ga bo'lingchi. 17 ni 2 ga bo'ladigan bo'lsak, Sakkizta. Sakkizta oltin, bitta temir. Tushunarlimi? Hop, Bitta bitta temir. Bo'ldi. Bo'pti, брат, yaxshi qo'y. Bo'p, ketdik. To'xtang. Voy, kechqurun tushibdi. Voy, kechqurun tushibdi. Ey, Restoranga biz kirib unaqa uxlatdik. Nimani? Anavi savdogarni. Bo'pti. Restoranga yuguring, ketdik. E, devor ekanlar, urib olay dedim. Nimaga aytaymi? Chunki u yettitaga bitta berish kerak edi-ku oldinda. Lekin bizga sakkizta berdi. Foyda yo'q. O'shada. Aka, nechta oltin bor? Sakkizta. 10 ta. Uxti. Bitta beraymi? Yo'q, kerak emas, qarasiz. Mayda sandiq bor, bittasini beraman, olasiz. Xo'pmi? Mhm. Ana bittasini olay, bittasi haligi. Bo'ldi. Bittasi haligi to'lab qo'yganimiz. Ha. Voy, sovqotib ketdim. Ha, men ham sovqotib ketdim. Mana shu yerda Chunki o'tiramiz, a. tashqari unaqa bo'lyapti, bitta ham qotib. Брат, bir soat mana shu yerda o'tiramiz. Men bitta oltin berdim, xo'pmi? Ha, rahmat. Tushunarli. Mazza. Chekir bor ekan. Katta bu Assalomu alaykum. ovqatlaryapti ekan. Yaxshimisiz? Nima ovqat qilmoqchisiz? Pulim yo'q edi. Aka, steak yemayman. Steak unchalik emasda menga. Menga anaqa yegim kelyapti dedi. Baliq. Baliq pulimni berasizmi? Olib kelaman. Anaviga baliq berib. Pulini bersin. Hop, pulini berar ekan. Bo'pti, yaxshi. Keyin nima edi? Go'sht deydi. O'z pulini İyi kechirasiz. ketar ekan. Брат. Mana senga to'y go'shti bor ekan. Aka, yomon uchadigan bo'lib ketibsiz ha. Chaqqan. Mana yo'q ekan. Ketdik. Qochdik. Qoch. Qoch. Uxlatdim. Qoching, qoching. Uchta baliq. Aka, Qarang. aka, Qarang. bitta tovuq go'shti bilan bitta pechenye bor. Sizdami? Ha? Uxti ish. Uxlatdim aka, ko'rdingiz, ketdik, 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 qochdik, qochdik. Bir uyga kirib ketamiz. Kiring, birga, kiring. Kishi. Assalomu alaykum. Uyingizda bir kecha yashaymiz. Mana temir. Rahmat. Oh, Nima aka? Yo'qol. Yo'qol. Yo'qol, tomga chiqib yo'qol. Yo'qol. Ey, tomga chiqib tuxum bosasanmi, nima balo? Tovuq. Xonasida. Ey, xonasida bosmaydi. Aka, mana pechenye. Hali. Sizlar bugunchasiz, bro. Ha. Просто kiyimim boshqacha xolos. И kechirasiz. Birinchidan oldingizni o'g'irladingiz. Yo'q, endi tushib qolibdi-yu sizdan shuni oldim. Uni bilan ham bankrot qildik-a. Endi urib urib o'ldiradi. Ha, ketdik. Olib chiqib ketamiz. Aka, jim turing. Qaramaganda narsalar topib qo'yamiz. Hop, chalg'itib Брат, kechamiz qancha? Nima? Братан, sizga bitta gapim bor edi. Qarang, men sizga bitta steak bersam, siz qancha berasiz? Noshon. Men sizga noshon bo'lsam, siz menga beshta steak qo'yasiz. Nolta. Bo'pti, ertaga ketavering. Ey, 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 nima bo'lyapti? Qoch, xomiychiga. Брат, uxlaymiz, короче, narsalaringizga. Nima deyapsan? Xayr, eshib chiqsam. Ketdik, qochdik. Sizda nechta oltin bor? 8 ta. 11 ta. 25 ta olmos bor, nima edi? Yomon bo'ldi, qarang. Ey, братанчик, voy, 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 voy. Nima bo'lyapti? Shahar juda ham ajoyib ekan. Mana shunaqa ajoyibda. O'zingiz. Yo'q, ketdik, hayot. Так. Shu payt videoni stop qilamiz. Degan umidda edim, lekin стоп qilaman. Xo'sh. Nima qilsam bo'ladi? Qilaman. Ух ты, что это сейчас? To'xta. Bu yetadi ya. Ha? Yetadi ya video. Hop.